Toshkentning Yangi hayot tumanida 31-yanvar kuni 12 yoshli qiz bedarak yo'qolgan va 1-fevral kuni taxminan kechasi 2:30larda uning murdasi uyi yaqinidan zo'rlik alomatlari bilan topilgan. Tergov davomida aniqlanishicha mahkum marhumaning uyida 2022-yil yozida yollanma ishchi bo'lib, ta'mirlash ishlarini amalga oshirgan qo'shnisi muqaddam sudlangan AT bo'lib chiqdi. Mazkur jinoyat bo'yicha tergov olib borilayotgan edi. 2023-yil 26-may kuni jinoyat ishlari bo'yicha Yakkasaroy tumani sudida sudlanuvchi AT'ga oid jinoyat ishlari ko'rib chiqish bo'yicha sud jarayoni tugab, sud hukmi e'lon qilindi. Ushbu jinoyat ishi jinoyat ishlari bo'yicha Yakkasaroy tumani sudining raisi A. Jalilov raisligida jinoyat protsessual kodeksining 19-moddasi tartibiga muvofiq yopiq sud majlisida ko'rib chiqildi. E'lon qilingan sud hukmiga ko'ra AT jinoyat kodeksining 226-moddasi 1-qismi, ya'ni ma'muriy nazorat qoidalarini buzish. 137-moddasi 3-qismi B bandi, odam o'g'irlash, 118-moddasi 4-qismi nomusga tegish, 119-moddasi 4-qismi jinsiy ehtiyojini zo'rlik ishlatib g'ayritabiiy usulda qondirish, 104-moddasi 2-qismi V bandi, qasddan badaniga og'ir shikast yetkazish va 97-moddasi 2-qismi V JZ bandlari qasddan odam o'ldirish jinoyatini sodir etganlikda aybdor deb topilib, unga jinoyat kodeksining 59-moddasi 4-qismi tartibida uzil-kesil umrbod ozodlikdan mahrum qilish jazosi tayinlandi. Shuningdek, jinoyat kodeksining 34-moddasi 3-qismi B bandiga asosan AT o'ta xavfli retsidivist deb topilib, unga tayinlangan jazo maxsus tartibda koloniyada o'tattirilishi belgilandi. Bundan tashqari jinoyat kodeksining 96-moddasiga muvofiq AT'ga jazoni o'tash joylarida alkogolizm hamda murakkab politoksikomaniyaga qarshi davolash choralari qo'llanilishi belgilandi. Qilmish, qidirmish deb bejizga aytishmagan. Ayni hayotini oila davrasida o'tkazish o'rniga qotil degan tamg'a bosilib, panjaralar ortidan boqish naqadar achinarli holat. 10 minutlik xirsini deb birovning umriga zomin bo'lish va o'zining hayotini barbod qilish kerakmi-da aslida? Xulosa o'rnida shuni aytishimiz joizki, har birimiz ogoh bo'laylik. Zero bunday jirkanchiliklar bolalab ketmasin. Marhumning o'rnida har birimiz bo'lishimiz mumkin.